What's up, men bolalar, sizlar bilan Mr. Azik. Bugungi videomizda 2 yil bo'ldi, o'zgargandi yuzlaring. Yangi мир ochganmiz, o'shanga kiramiz. A. Maqsad dragonni o'ldirish, bolalar. Nima, o'ylab qarasam, biron marta survivalda dragonni o'ldirib ko'rmagan ekanman. Yo'qsa tirdingmi oymi, balki nuring yutardi. Sevib topganing. Yana la'nat ko'rding. Mana sevgi hikoyam. Uchmadi yuragimda. To'g'risi, shatenni degan gaplardan. Man ko'zimda yoshlar bilan nechali sevdim uni, ketdi kulib yori bilan. Xonada yolg'izman, sig'madim nechunlar quvon. Yo, what's up, men bolalar? Qandaysizlar? What's up? Yo, bola, biz tayyormiz. A. Jon uron yo'qotmasdan qanaqa tushish mumkin? Ye, qishloq ham bor ekan. Oppa. Ye? O'yin qotyaptimi? Fuck. What the fuck, man? O'yin qotyapti, bolalar. What? A few moments later. Unuttum bahorida, unuttum lekin o'zimni. 2 yil bo'ldi, tinch qo'ymaydi bu xotira. Xayolda ko'rsan ishonsan, katta istadim. Sog'indim, yomon kelasan, sezib yuragimdan hayron. Rostdan, hammasi rostdan. Mana oppoq quyosh. Qilolmayman, qilolmayman. Mana bu hayron. Uylar zimiston, baland muzika. Bola, Minecraft qotyapti. Hammasi esimda. Ha, mayli, chicha turaveraylikchi. Avval qishloqqa boraylikchi. Biz, iltimos. Кузница bo'lsin. Давай, давай, давай. Кузница, кузница, кузница. Iltimos. Кузница kerak menga, кузница. Yo. Bola qochishni ko'rasa o'yinni. Bu uylardan bir tiyinlik foyda yo'qligini hamma biladi, lekin biz. Бля! Oh, fuck. To'g'ri. Новая вашка sabolam gadoram sheda parvoz mayora shashiyoti. O'yin qotyapti ana endi. Ye, manga qarab qo'y bitta. Man kes kes, tfu, бля. Manga qarab qo'y. Ey. Ye, o'lib qoldi. Uzr. Atayla qilmadim. Atayla qilmadim, akalar. What? Bola, o'yinni qotishini qaranglar. Yo, hech bunaqa bo'lmagan asli. Aynan bugun bo'lyapti. Aynan video olaman deganingda asab buzib. To'g'ri, mana ikkinchi qavatda ham normal narsalar bo'lishi kerak. So'rani ham sinabman. La'nat. Ko'rasizlar, o'yinni qotyapti, bolalar. Yo, кузница bor ekan. Olmos, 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 olmos. Ha, poq teyibsan dedi. Bolalar, o'yinimiz dahshatidan qotyapti, boru. خبررسانی بزرگ لرموزی. To'rtta tushdim men. Bu uylardan bir tiyinlik foyda yo'q. Ye, o puti qoch, senga tegmayman. Yo. Top, taq uron yo'qotadi. Gaplar, bu uydan ham bir tiyin foyda yo'q. Mana ustidan kopeykalik foyda yo'q. Oddiy non chiqadi xolos daraxtdan. Va nihoyat normalniy joylar. Biza anaqa qilamiz hozir. Undan bitta katta yalanlik topamiz, ashiga uy quramiz, keyin dragonni o'ldirishni o'ylab ko'ramiz. Ama bunaqa super qotishlar bilan o'ynash noto'g'rimikin deyapman-da. Yo, mana cho'tki joy ekan. Yo, qorli joy. Yo, bola, bizni qo'rg'ondan epik narsalar beradi, mo'li bor, lekin uni hozir qo'ymaymiz-da. Keyingi videoda qo'yamiz. Bu videoni adashmasam yo 2ga yoki 3ga bo'lib chiqazaman. Spamdan uzoqlasha, uzoq qurib tashlagan narsani yeymisan. Yo, tog' ichiga quramizmi bolalar, nima deysizlar? A? Shu tog' ichiga mana yerdan ozgina chiqib ketgan bo'ladi. Ana u plyus turibdi-ku. Ana ashiyda bo'ladi uyimiz. Tog' ichida bo'ladi. Sirli bo'ladi. Oz bolalar. O'zimda bor hamma yog'ochni olib olay. Nimaga video kam chiqib turganini sababi meni internetim tugagan. Hop, pam pam. Mana shu yerdan yo'l ochishni boshlaymiz sekin. First peace, first and nothing and